Bir insonda so'ziga quloq solishlik o'ta go'zal odam. Uni oxiri gapingiz tugadimi deb o'g'andan so'ng, ha tugadi degandan so'ng uni chiroyli qilib raddiya bildirishlik bu eng go'zal xulq odamni kimligini, jamiyatda tutgan o'rni, hattoki oilani ichida tutayotgan o'rnini ko'rsatib qo'yadigan. Bu borada payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam bizga o'zi go'zal namuna. Uzo tavassallam birar marta fama qata am mutahaddisan qattu. Birar marta biror insonning gapini bo'lganmas sallallohu alayhi vasallam. Hattoki u kishini fikriga teskari bo'lgan, e'tiqodiga teskari bo'lgan kishi bo'lsa ham gapini bo'lganmas. Gapni oxirigacha eshitadilar. So'ng gapiga yarasha munosib so'z bo'lsa, shu so'zni aytib deb uni to'g'ri hisob qo'yadilar. Olimlarimiz aytadilarki, ilm olishlikning avvalgi qadami, avvalgi bobi ishigi bu quloq solishdan boshlanar ekan. Haqiqatan ham hozirgi kundagi insonning jismini o'rganayotgan olimlar, u psixolog bo'lsin yoki badanni o'rganayotgan, aqlni o'rganayotgan tabiblar bo'lsin, doktorlar bo'lsin, bular aytadiki, inson gapirar ekan, bu insonning gapirishidan ko'ra insonning aqli 10 barobar tezroq fikrlaydi. O'shaning uchun ham Qur'oni Karim musulmonlarni, hattoki payg'ambar Muhammad alayhisalomdan boshlab shoshilmaslikka, bir narsani oxirigacha eshitishlikka nima qildi? Buyurdi. Bir odam aytishi mumkin, nimaga endi quloq solishimiz kerak? Desa aytamizki, Alloh ikkita quloq yaratib qo'ydi, bitta og'iz yaratib qo'ydi. Nimaga quloq solaman? Chunki siz gapirayotgan paytingizda biror narsani o'rgana olmaysiz. Birorta odam gapirayotib ilm ola olmaydi. Lekin odam eshitib turib bir narsa o'rganadi. Buyon aytamizki, inson haqiqatan ham o'zi gapirishlikka tabiatan moyillik berilgan. Gapirib odamlar o'ziga qaratish qobiliyati. Gapirib hammani jim bo'ldirib qo'yishlik, o'chirib qo'yishlik yoki bo'lmasam inson gapirib mazza qiladiganlar. Chunki haqiqatan gapirish bu shahvat, insonga berilgan shahvat. Gapirib, mazza qilib, o'kulib, kuldirib, bu zo'r narsa. Lekin bu haqiqat bilan, yaxshi gaplar bilan bo'lsa go'zallik bo'ladi. Va hamda quloq solishlik esa, quloq solishlik odam o'zini ushlashlik bo'ladi. Ancha-muncha gapda quloq sola olasizmi? Sizga yoqadigan gapga aniq quloq sola olasiz. Yoqmaydigan gapda quloq sola olasizmi? Go'yoki bizning kunimizda hozir gapirayotgan inson o'zini lider qatori, afzal inson qatori, hammanda men yaxshiman degan qatori. Eshitayotgan odam, eshituvchi bo'lib qolgan odam bu ikkinchi, bu qoloq, bu ikkinchi so'q bu degan fikrlar kelib qolgan azizlar. Bu unday emas. Hargiz bunday emas. Har qancha tarixni qarab chiqadigan bo'lsangiz, tarix sahifasini qarab chiqadigan bo'lsangiz, kam gap insonlar. Jo'ralari jirg'alariz ichida o'tirgan paytda eng xulqi go'zal kim bilsa, kam gapirgan odam, tek qarab turgan odam. Haqiqatan ham ko'ring, o'zingizlar eshitibsizlar, artistlar bor, unisi bor, bunisi bor. Odamlarni gapirib, kuldirib, asay qiladigan artistlar, odamlarni gapirmaydi, eshitib ko'ringda. Birortasi ularni yaxshi ko'rgan emas, aytib, "Nani borsa artist bu" dedi. Odamlarni gapirib, kuldirib, rozi qilaman deyishlik kerak bo'lsa o'zi xatoligi bor. Ali roziyallohu anhu'dan, Umar ibn Hattob roziyallohu anhu'dan bu haqda ko'p rivoyat so'zlar gapirilgan ekan. Man kasura kalam kasura xato. Kimi gapi ko'p bo'lsa, uni xatosi ko'p bo'ladi. Kimi xatosi ko'p bo'lsa, hayosi ozayadi. Haqiqatan ham ko'p gapirgan insonda xato albatta tilidan chiqib qoladi. Xato chiqqandan keyin bir ikkita odam unga zarba bersa, xato gapirib qo'ydi mana degandan keyin uni nima bo'pti degan nuqtaga keladi, hayosi ozayadi. Zaman qolla hayo, kim hayosi ozaysa qolla varau, taqvosi ozayib qoladi. Kimni taqvosi ozayib qolsa qalbi o'lib qoladi deydi. Qalb o'lgandan keyin bu odamni qalbini tiriltirish o'ta mushkul narsa bo'lib qoladi. Kimni qalbi o'ladigan bo'lsa daholahunna Allohni o'ta kirgizib qo'yadi deydi. Nauzubillah, Alloh buni asrasin. Boshqa bir rivoyatda, boshqa bir so'zda keladiki, kim nima bilan tanilgan bo'lsa
qarasiz, ko'p narsa qilgan ishi bilan tanlanadi. Falonchi kim desa, ko'p gapiradigan odam deydi. Falonchi kim desa, mayda gap deydi. Bu eng yomon nuqta ekan mana shu. Biz shulardan azizlar ehtiyot bo'lishga harakat qilmoqligimiz kerak. Hozir hamma eshitishdan ko'ra gapirishni afzal ko'rishadi. Eshitish degan nuqta bu bo'yatganimdek o'zini past holga tushirgan narsa bo'lib qoldi, bu xato bo'lardi. Sizlarga televizordan, sizlarga internetdan, sizlarga telefoningizdan kelayotgan narsalarni tinmay quloq solasiz. A shunday ham yomon narsa uchun. Yaxshi narsani oxirigacha eshitmaysiz. Bir hikoya kelib qolsa, telefoningizni qaraysiz, xatni o'qiysiz. Boshini o'rta og'irlamas. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltiradigan bo'lsa, fal yaqul xayron. Yaxshi gaplarni gapirsin. Avli yasmut yoki jim bo'lsin. Boshqa bir hadisda payg'ambar alayhisalom aytadilar: "Kafa bil mar'i kadiban." Kishini yolg'onchi ekanlik kifoya qiladi. Eshitgan kiy narsasini gapirib yurmoqligi kifoya qiladi dedi. Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytlar: "Inna min habbikum ilayya." Menga eng sevimligilar, qiyomat kuni meni yonimda o'tiradiganinglar, xulqi go'zalinglar. Va men yomon ko'radiganlar va qiyomat kuni mendan nari uzoqda o'tiradiganinglar kimlar? Sarsorlar dedilar. Sarsor kim? Sarsor ko'p gapiradigan. Odamlar bir yig'i yig'ilib qolsa, mikrofonni o'ziga oladigan. Birovga bemaydi, iloji bo'lsa bemaydi. Tarbimiz gapirasiz, tast kesatda ashim sog'odan chiqib turadi. Voy, Afrika to'rtga gapirsangiz, Afrikaga borganman deb chiqib turadi. Bu o'ta yomon narsa ekan. Bu hozir hamma haligi to'ylarda, nonushtalarda, ziyofatlar, birlar yig'ilib qolsa, xotinlar yig'ilib qolsa ham gap bermaydigan insonlar bor. Bular o'ta xato ekan. Ko'p mayda gaplik qilib gapirayotgan, hammani biroq gap gap berishga imkon bermayotgan va hamda shunday nuqtalar bilan og'zini to'ldirib gapirayotganlar payg'ambarimizni sevmaydigan odamlar. Rasululloh bular sevmas ekan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xotinlarni ham eshitadi. Qavla bint Salba keldi. Ya Rasululloh yig'lagan holda keldi, payg'ambar alayhisalom holda keldi. Pichir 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 gapirishni boshladi. Erim bilan shuncha yashadim, yoshidim, navqiron edim, manaqa bo'ldi, manaqa bo'ldi. Hattoki meni bugun nima qildi? Onamga o'xshagan haromsan deb talag'am berib yubordi. Rasululloh oxirigacha eshitdi. Kim? Payg'ambar. Davlat boshqaryapti o'sha paytda. Butun ummatni boshqaryapti. Oxirigacha vaqt ajratib hali ayolni yig'lab turgan ayolni eshitdi-da, undan so'ng men bilishimcha bu talag'im bo'lib qoldi dedilar. Alloh oyat tushirib, "Qotsami Alloh qavlallati tujadiluka fi zawjiha." Eridan sizga shikoyat qilib janjallashib kelgan odamni Alloh so'zini eshitdi. Alloh Parvardigor, siz mahluqni so'zingizni oxirigacha eshitadi Parvardigor. Ha siz nima birodi gapini eshitmaysiz? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Men dedilar, jannatni quyi qismidan uy va'da qilaman, uy kafilman." Haq bo'lib turib mayli deb tortishmasdan yengillik qilgan odamga. Jannatning o'rta qismidan uy va'da qilaman, hazillashib bo'lsa ham, yolg'on hazil yolg'on deb tarqib qo'yargan odamga. Jannatning oliy qismidan uy va'da qilaman, kafilman dedilar. Xulqi go'zal bo'lgan odamga.